Hammasi 125 ming so'm. Hurmatli aka ukalar, bu narsalar sizlarga kerakli. 100%. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Xo'p, универсальный очки miz shu to'plam ichida, ya'ni 125 ming so'm ichida ko'rishinglar mumkin, tillarang, ya'ni sariq rang. Kechasimi, kunduzimi, umuman farqi yo'q. Ayniqsa rulda yuradigan aka ukalarimiz uchun zo'r narsa, bilasizlar. Xuddi shu narsa to'plam ichida. Endi trimmer ham bu to'plam ichida, bu soch soqol oluvchi apparat, zaryadlab qayta-qayta ishlatsanglar bo'ladi. Bemalol anchagacha zaryad yetib beradi. Komplektida зарядчик lari bor и насадка lari ham bor. Кантовка ni, sochnimi bemalol olib ketaverasizlar, do'stlar. И undan tashqari uyga, ko'chaga, o'zi umuman ishga kerak, aka ukalarimizga kerak bo'ladigan ключ mahsulotlari 30 turdan oshiq xil насадка lari bor, bemalol olib maza qilib ishlatasizlar, ishinglar tez bitib ketadi. Hammasi, do'stlar, sifatli mahsulotlar yig'ildi. 125 ming so'mga xarid qilib qolishlar mumkin. Sonlar chegaralangan, ulgurib qolinglar. Bunaqasi faqat bir marta bo'lishi mumkin. Buyurtma berishni boshladik. Qaytarib o'taman, mahsulotni qo'lingizlarga olasizlar, ana undan keyin pulni to'laysizlar. Buyurtma berishni boshlaymiz, shoshilamiz.